2000-ci illərdə Dadoy deyən ansambl bölgənini eslaysızmı? Onu Aka Uka Alisher və Rustam Madumarovlar tüzgəndi. Amma qop ötməy, Madumarovlarının kiçigi Rustam Uzbekistanda qoşıqçıdan qora Gülnara Karimovanın cazmanı sifatıda şuhrat topdi. Prezidentning to'ng'ich qizi bilan ishqiy yaqinlik oddiy bir xonanda taqdirida keskin burilish yasadi. Avvaliga u Malika laqabini olgan Karimova davralarining to'rida bo'lgan bo'lsa, 2014-yili qamoqqa tashlandi. Qo'shiqchi yigit bugunga kelib, bir necha davlat talashayotgan milliard dollarlik muzlatilgan pul taqdirini hal qilishdagi belgilovchi shaxsga aylandi. Begona beshob qatal bacha solaydi. Ayab o'taradimu bechora doimo chora topolmaydi. Bugun ozodlik yo'q, be yo'q. Nega Dado guruhi uning Karimova jazmaniga aylangan solisti Rustam Madumarovni eslab qoldi deb hayron bo'layotgandirsiz. O'zbek qamoqxonasidan chiqqaniga ko'p bo'lmagan Rustam Madumarov bugun Gongkong qamog'ida. Negaligini Rustam Madumarovga oid ayrim ma'lumotlarni yodingizga solgandan keyin aytamiz. Не хватало иногда навыков. Tuyani shamol uchirsa, echkini osmonda ko'r deydi. Prezidentning qizi Gulnora Karimova hayotini ostun-ustun qilgan voqealar uning jazmani Rustam Madumarov taqdirini butkul izdan chiqardi. 2014-yil fevralida qamoqqa olingan Rustam Madumarovni O'zbekiston prokuraturasi Gulnora Karimova a'zosi bo'lgan uyushgan jinoiy guruh rahbari deb e'lon qildi. Pul yuvish, soliqdan qochish va boshqa bir qator jinoyatlarda aybdor deb topilgan Madumarov 2014-yil 24-may kuni harbiy sudning yopiq majlisida uzoq yillik qamoqqa hukm qilindi. Faqat bu uzoq yilning aynan necha yilligi rasman ochiqlanmadi. Ayni paytda Rustam Madumarov nafaqat O'zbekiston, balki qolgan dunyoda ham Karimovaning eng asosiy pul yug'ichi sifatida tanildi. Shvetsiya, Shvetsariya, Fransiya, Britaniya va AQSh huquq tizimlari 2012-yildan beri Gulnora Karimova ishi bo'yicha olib borayotgan tergov davomida minglab sahifalik hujjat to'plandi. Bu hujjatlar 2002-yildan Rustam Madumarov nomiga rasmiylashtirilgan qator ofshor kompaniyalar Karimov olgan yuzlab million dollarlik porani yuvish sxemasi markazida bo'lganini o'rtaga chiqardi. Madumarov haqidagi so'nggi rasmiy ma'lumot Britaniya prokuraturasiga oid. Unga ko'ra, 2020-yil dekabrida Rustam Madumarov O'zbekistonda hamon qamoq jazosini o'tayotgan bo'lgan. Bundan buyog'iga nima bo'lgani Madumarovning qamoq, uy qamog'i yoki ozodlikda ekani haqida rasman tasdiqlangan ma'lumot yo'q. Aynan shunday, unga nisbatan yangi jinoiy ish ochilgan, ochilmagani ham noma'lum. Madumarovning Karimova ustidan dunyoning qator davlatida ochilgan jinoiy ishlardagi statusi qanaqa ekani ham qorong'u. Shvetsariya matbuoti mamlakat prokuraturasidagi manbasiga tayanib, Rustam Madumarovning O'zbekiston va Shvetsariya prokurorlari bilan yaqindan hamkorlik qilayotganini yozdi. Madumarov iqror va ko'rsatmalari Shvetsariyada muzlatilgan 1 milliardga yaqin pul aynan Gulnora Karimovaniki ekanini isbotlash va ularni O'zbekistonga qaytarishda belgilovchi o'rin tutadi. Ozodlikning huquq tizimlaridagi bir necha manbasiga ko'ra, ayni shu hamkorlik evaziga Madumarov joriy yil ozodlikka chiqarilgan. Ammo Madumarovning ozodlikdagi hayoti uzoqqa cho'zilmadi. Ozodlikka bir-biridan mustaqil 4 manbadan kelgan xabarga ko'ra, Madumarov bir oy oldin yana qamoqqa olingan. Faqat bu gal Toshkent emas, undan 5000 kilometrcha olisdagi Gongkongda. Karimovaga nisbatan davom etayotgan xalqaro tergovlardagi bunday o'ta muhim guvoh qanday qilib O'zbekistondan bemalol chiqib Gongkongga bordi? Bunday shaxslarning xorijga chiqishi odatda cheklangan yoxud taqiqlangan bo'lmasmidi dersiz? Ozodlik manbalarining bir-biridan mustaqil ravishda bildirishicha, Rustam Madumarov Gongkongga o'z xohishi bilan bormagan.
Voqea tafsilotlaridan bevosita xabardor huquq tizimi mulozimiga ko'ra, u aynan O'zbekiston DXXsining 2 ofitseri yetovida Gonkongga olib borilgan. Rustam Madumarovga qarshi Hong Kongda ish borligini Toshkentdagilar bilishmagan. Uni Karimovaga aloqador bank hisobidagi pulni boshqa hisobga o'tkazish uchun maxsus olib borishgan. Borishi bilan Hong Kong politsiyasi ushlagan. Avvalgi uni garov evaziga chiqarishmoqchi bo'lishdi. Ammo qo'yilayotgan ayb og'irligi uchun Hong Kong tarafi bunga ko'nmadi. Shundan keyin hukumat rasman aralashishga majbur bo'ldi. Oktyabr oxirida Tashqi ishlar vazirligi Madumarovning hibsga olinishi bo'yicha Hong Kongga norozilik notasi yubordi. Konsullik orqali unga advokat yollashdi. Nima qilib bo'lsa ham Madumarovni qamoqdan chiqarish urinishi qattiq ketyapti. Nega Rustam Madumarovni aynan Gonkongga olib borishgan deb o'ylanayotgan bo'lsangiz, sababi jon. Ozodlik ixtiyoridagi hujjatlar Rustam Madumarov va Gulnora Karimovaning Standard Chartered Bankning Gonkongdagi filialida ochilgan bir necha hisob egasi ekanini ko'rsatadi. Bu hisoblarda Madumarov va Karimovaning yuzlab million dollar puli saqlangan. Masalan, 2008-yil dekabrida rasmiylashtirilgan hujjatga ko'ra, Madumarov nomiga ochilgan 2 ofshor kompaniya, Swissdorn Limited va Expoline Limited hisobida kamida 430 million dollar mablag' bo'lgan. 2017-yil iyulida O'zbekiston Bosh prokuraturasi tergov davomida Madumarov yetakchilik qilgan uyushgan jinoiy guruhning 12 davlat hududida 1,5 milliard dollarga yaqin legallashtirilgan mablag'i aniqlanganini e'lon qilgan edi. Bu ro'yxatda Gonkong bankidagi 67 million dollar va The Ark Osmon o'par binosida o'shandagi narxi 15 million dollarga chamalangan penthouse ham bor. Manbalardan biri Madumarov DXXdagilar talabi bilan o'tkazishi lozim bo'lgan mablag'ning 70 million dollar ekanini iddao qildi. Bu esa O'zbekiston prokuraturasi 2017-yilda keltirgan 67 millionga juda yaqin raqam. Gonkong politsiyasi ozodlikning voqea tafsilotlarini aniqlashtirish uchun yuborgan yozma so'roviga individual ishlar bo'yicha ma'lumotlar ochiqlanmasligini aytish bilan cheklandi. Gonkong magistrat sudi matbuot xizmati ham ozodlikning Rustam Madumarov ishi bo'yicha yuborgan savollariga no comment deya javob qaytardi. Ozodlik manbalari Rustam Madumarovga nisbatan pul yuvish aybi qo'yilayotganini bildirdi. Agar bu ayb sudda tasdig'ini topsa, u 14 yilgacha qamoqqa hukm qilinishi mumkin. Ozodlikka Rustam Madumarovning Gonkongda aynan qaysi davlat so'rovi bilan ushlangani ma'lum emas. Gulnora Karimova xalqaro maydondagi qator jinoyat ishlaridagi asosiy figurantga aylanganiga 11 yil bo'ladi. Hozirgacha uning Shvetsariya banklaridagi 1 milliard dollarga yaqin mablag'i muzlatildi. Gulnora Karimova tomonidan jinoiy yo'l bilan ortirilgan 1.3 milliard AQSh dollaridan ortiq miqdordagi mulklarni qaytarish bo'yicha Shvetsariya, AQSh, Fransiya, Rossiya Federatsiyasi va boshqa davlatlarning vakolatli organlari bilan hamkorlikda ish olib borilmoqda. Ammo uning Gonkong banklaridagi mablag'i muzlatilganiga oid rasmiy ma'lumot yo'q. Ayni paytda O'zbekiston hukumati Karimovaning Gonkong bank hisoblaridagi pullarini muzlatish va o'ziga qaytarish so'rovi bilan rasman murojaat qilgani haqida ham rasmiy xabar yo'q. O'tgan yil yozida Kanadaning The Globe and Mail nashri Karimovaniki ekani aytilgan Gonkongdagi kvartiraning 68.4 million dollarga sotilganini xabar qildi. Bundan mazkur mulkning muzlatilmaganini tushunish mumkin. Rasmiy Toshkent Karimovaning Gonkongdagi pul va boshqa boyliklarini muzlatish va ularni O'zbekistonga qaytarish so'rovi yuborgan taqdirda ham Shvetsariya ishida ko'rilgani kabi jarayon yillarga cho'zilishi tayin. Shu bois ozodlik manbalari ta'kidicha O'zbekiston DXXsidagi ayrim qudratli shaxslar Rustam Madumarov vositasida Karimova pullarni norasmiy o'zlashtirish va ularni bugungi hokimiyat tepasida o'tirganlarning xususiy hisob raqamlariga o'tkazish
operatsiyasini uyushtirgan. Madumarovning qo'lida Karimova imzolagan ishonchnoma bo'lgan. Bular imijimida ish bitiramiz deganda paq etib Madumarov qo'lga tushdi. Bu hukumat tepasidagilarning qaroqchiligini fosh qildi. Shuning uchun Madumarovning hibsga olinganini qattiq sir tutishmoqda. Bu joriy hukumat uchun juda katta sharmandalik. Ozodlik manbalari Rustam Madumarovni Gonkongga olib borish operatsiyasini bevosita joriy birinchi oilaning DXHdagi vakillari uyushtirgani, pulni ham aynan ularning o'zi olmoqchi bo'lganini iddao qildi. O'zbekiston DXHS raisining birinchi o'rinbosari Shavkat Mirziyoyevning qudasi, katta kuyovi Oybek Tursunovning otasi, general Botir Tursunovdir. Ayni paytda Mirziyoyevning ikkinchi kuyovi Otabek Umarov ham DXH raisining o'rinbosari maqomida rasmiy. Umarov DXH tarkibidagi prezident xavfsizlik xizmati de-facto rahbari. Есть механизм, называется Mutual. Davlatlar o'rtasida huquqiy masalalarda o'zaro bir-biriga ko'mak ko'rsatishni nazarda tutuvchi mexanizm mavjud. Bu mexanizm o'g'irlangan deb hisoblangan davlat mablag'larini o'sha davlatga qaytarishga imkon beradi. Ayni holatda pullar yoki aktivlar davlat budjetiga qaytadi. Aftidan Madumarovning Gonkongga safarini tashkillagan odamlarning niyati bu pullarni davlat budjetiga qaytarish va davlat ehtiyojlari yoki ijtimoiy loyihalarga ishlatish bo'lmagan. Ular pullarni shunchaki cho'ntaklarga urmoqchi bo'lishgan. Bo'lgan voqeadan boshqacha xulosa chiqarish juda qiyin. Maqsad o'g'irlangan bu pullarni yana bir marta o'g'irlash bo'lgan. Ozodlik manbalari bir-biridan mustaqil ravishda Madumarov vositasida Gulnora Karimova pullarini o'zlashtirish operatsiyasiga bevosita aloqador shaxs sifatida Alijon Ashurov nomini tilga oldi. Aytilishicha, Farg'ona viloyati DXHSining sobiq boshlig'i sifatida birinchi oilaning farg'onalik vakillari ishonchiga kirgan Ashurov, hozirda O'zbekiston DXHSining o'z xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i. DXH ichki strukturasidagi tayinlovlar, tashkiliy tuzilma va uning rahbarlariga oid ma'lumot ochiqlanmasligi bois Ozodlik Alijon Ashurov lavozimini rasman tasdiqlash imkoniga ega emas. Как вы знаете, персонажей можно налепить очень много. И, в принципе, чаще всего за 5-10 персонажами стоит один человек. Вы, наверное, тоже это уже изучили, да? Рустам Мадумаров, Озодлик ихтиёридаги хужжатларнинг тасдиқлашича, 2000-yillarda Gulnora Karimovaning ham shaxsiy hayoti, ham uning biznes imperiyasida juda muhim o'rin tutgan shaxs. Gulnora Karimova imzolagan hujjatda u 2002-yildan beri Madumarov bilan birga yashagani yozilgan. Madumarov prezident qizining ishonchini shu qadar qozonganki, u bolalari voyaga yetmay o'lib qolgan taqdirda islom va imonga boquvchilik qilish vakolatini ham Madumarovga vasiyat qilgan. Karimovaning dunyoning qator davlatlarida ochilgan muhim ofshor kompaniyalarining nominal egasi ham Rustam Madumarov bo'lgan. Xususan, Gonkongda ochilgan Expoline Limited, Gibraltarda tuzilgan Swissdorn Limited kabi ofshor kompaniyalar Rustam Madumarov nomiga rasmiylashtirilgan. Gulnora Karimova Fransiya va Gonkongdagi ko'p million dollarlik uylarni ana shu kompaniyalar orqali sotib olgan. Ayni paytda Rustam Madumarov bu kompaniyalarning yuzlab millionlik bank hisoblaridan foydalanish huquqiga ham ega bo'lgan. Rustam Madumarovni Gulnora Karimovaning sobiq eri deyish uchun huquqiy asos ham bor. Zotan Karimova 2008-yilning 5-noyabr kuni Rustam Madumarov bilan rasmiy nikohdan o'tgan. Ammo bu nikoh oila qurish uchun emas, 2008-yilning 27-avgustida Karimova va Madumarov imzolagan nikoh kelishuvida yozilishicha, advokatlar guruhi maslahati asosida ayrim moliyaviy sxemalarni amalga oshirish maqsadida tuzilgan. Nikoh qayd etilishidan roppa-rosa bir oy o'tib, Karimova Madumarov bilan ajrashadi va 6-dekabr kuni nikohdan ajralganlik haqidagi guvohnoma rasmiylashtiriladi. Nikoh kelishuvi mohiyati va uning aksar moddalari Karimovaning bu sxema orqali Rustam Madumarov nomida bo'lgan kompaniyalar mulki va mablag'ini o'ziga legallashtirilgan tarzda
qaytarib olganini ko'rsatadi. Nikoh kelishuvida xususan Madumarov o'z nomiga ochilgan kompaniyalar hisob raqamidagi pulning 50%ini qolaversa 98 million 125 ming dollarni Karimova hisobiga beg'araz shaklda o'tkazib berish mas'uliyatini oladi. Shuningdek, Karimova va bolalarining normal yashashini ta'minlash uchun Madumarov ajrashganidan keyingi 8 oy davomida Karimova hisobiga har oy 1 million 200 ming dollar o'tkazishini ham bo'yniga oladi. Hujjatlar ajrash sxemasi orqali Gulnora Karimova Madumarov nomidagi kompaniya hisoblaridan kamida 322 million 725 ming dollarni qonuniy tarzda o'z hisobiga o'tkazganini ko'rsatadi. O'zbekiston uchun bu juda muhim. Gulnora Karimovaning qayerda, qanday ahvolda ekaniga oid so'nggi rasmiy ma'lumotni O'zbekiston Oliy Majlisining inson huquqlari bo'yicha vakili Firuza Eshmatova chiqargan. 2021 yil 8-oktyabrda u jurnalistlarga Zangiotadagi 21 sonli umumiy tartibdagi ayollar koloniyasida Gulnora Karimova bilan uchrashgani va hammasi yaxshiligini aytgan edi. Karimovaning Shvetsariyadagi advokatlari vakili ham so'nggi martda 2021 yilning 7-8 sentyabr kunlari mijozi bilan qamoqxonada uchrashganini bildirgan. Shundan beri o'tgan 2 yil davomida Gulnora Karimovaning qizi Iman va o'g'li Islom Karimovning onasini ozod qilish, uning sog'lig'i yomonlashgani haqidagi muntazam bayonotlarni to'xtatgani ko'riladi. Buning o'rniga faqat 8-iyul Karimova tug'ilgan kunida uning hamon tutqunlikda qolayotgani, yaqinlari uni ko'ra olmayotgani haqida qisqa post chiqarildi xolos. Londonda yashaydigan Iman Karimova so'nggi oylarda ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida O'zbekistonga tez-tez safar qilayotgani, buvisi Tatyana Karimova bilan birga ekanini ko'rsatuvchi suratlar qo'ymoqda. Ushbu suratlarda Iman Karimova xuddi o'tmishdagi onasi Gulnora Karimova singari glamour qiyofada namoyon bo'ladi. Ozodlik manbalari iddaosicha Iman Karimovaning O'zbekistonga serqatnov bo'lib qolgani sababi o'ta shaxsiy. Onasi Gulnora Karimova shu yil yozida uy qamog'iga chiqarilgan. Tatyana Akbarovna tirikligida Gulnoraning qamoqdan chiqarilishini Mirziyoyevdan qayta-qayta so'ragandan so'ng uni uy qamog'iga chiqarishdi. Albatta, Gulnoraning tarmoqlarida yana gapirib yubormasligi uchun xavfsizlik choralari ko'rilgan. Hong Kongdagi bankdan Madumarov o'tkazishi kerak bo'lgan pul aslida Gulnoraning uy qamoqiga chiqishi uchun to'lov edi. Ozodlik bu iddaoni rasman tasdiqlash imkoniga ega emas. O'zbekiston Davlat xavfsizlik xizmatiga so'rov yuborish imkoni yo'q. DXX yopiq idora. Uning na elektron pochtasi va na matbuot xizmati telefon raqamlari ochiq. Ozodlik bosh prokuraturaga ham murojaat qildi. Ammo prokuratura matbuot xizmati Rustam Madumarovning Gonkongda qamoqqa olingani va Gulnora Karimovaning uy qamog'iga o'tkazilgani haqidagi savollarni javobsiz qoldirdi. Mavzu tafsilotlaridan bevosita xabardor bo'lsangiz, Ozodlik bilan albatta bog'laning. Aloqaga chiqish uchun quyidagi link orqali o'ting va Telegramda bizga message yuboring. Rahmat, omon bo'ling.